Assalomu alaykum, akalar, yaxshimisizlar? Charchamasdan. Bak mashinasini olib qolganmiz. Bunaqangi kapotlari yorilib ketgan, yorig'lari bor, зазор lari qochib ketibdi. Bunaqangi joylari bor. Bamperlarimiz sepiladi, chiroyli qilib ishlanib qolibdi, chetlarimiz sepiladi. Xohlasa, chiroyli qilib o'xshatamiz. O'zi mashina yaxshi, jicha ishlatib urib olishibdi. Xudo xohlasa, chiroyli qilib yoshartiramiz. Kuzatishda davom etinglar. Keyingi jarayonlarni ham qo'yib boraman. Подписка bosish esdan chiqmasin, akalar, sog' bo'linglar. Xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, akalar. زیر بکه آخ د جان درد گرانه، آخ د جان درد گرانه، دلو را بل من وگره، دلو را بل من وگره. Mana, akalar, Sparkimiz ham tayyor bo'ldi. Полный sepildi kapoti. Yorilayotgandi hamma yog'i. Bir xilda tushdi. Блеск lari, yaltilashlari bir xilda, xudo xohlasa. Цвет lari ham ajrab qolgani yo'q. Стойка lari ham xunuk bo'lib ketdi, стойка lari ham sepildi. Oq oldi beri sepildi. Betlari bukilib ketdi. Пятно sepildi, orqa bagajlari. Xudo xohlasa, chiroyli chiqdi, akalar. Xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqarasizlar.